Har bir davlatning taraqqiy etishi birinchi navbatda odamlarning fikrlashi, dunyoqarashi va albatta xalq roziligi bilan uzviy bog'liq. Qisqa davr ichida ko'z o'ngimizda shuningdek jahon sahnida yurtimiz imiji yuksaldi. Uzoq yaqin davlatlar bilan do'stona va manfaatli aloqalar mustahkamlandi. Mamlakat ichidagi islohotlar barcha soha va yo'nalishlarni qamrab oldi. Shunga xos va mos tarzda xalqning har bir fuqaroning ongi va hayotida ham o'zgarishlar, yangilanishlar ro'y berdi. Rangli chizgilarga nazar tashlaymiz. Kun va tun, omad va muvaffaqiyatsizlik, g'alaba va mag'lubiyat, havas va hasad, quvonch va qayg'u, oq va qora. Bu ro'yxatni uzoq davom ettirish mumkin. Chunki hayotning o'zi turli qarama-qarshiliklardan iborat. Har narsadan hikmat izlagan inson uchun buning ahamiyati yo'q. Aslida har bir yangi kun umrning yangi sahifasi, hayot go'zalliklarini ko'ra olish, eng ezgu his-tuyg'ularni ruhiyat ila his qilish uchun berilgan yana bir yaxshi imkoniyat. Chunki bu olamda deyarli barchasi o'zimizga bog'liq. Qiyinchiliklar esa hamma vaqt bor bo'lgan va ularni yengib o'tgan odamgina faqat oldinga dadil qadam tashlagan. Ajabo, u ortga nazar tashlarmikan? Albatta, axir har bir bartaraf etilgan to'siq insonga ishonch bag'ishlaydi. Ko'z o'ngingda ro'y berayotgan ijobiy o'zgarishlar, bo'y ko'rsatayotgan yangiliklarga nisbatan o'zingda dorlik hissini sezasan. Ha, chindan ham hozir mamlakatimizdagi o'zgarishlar energiyasi xuddi fotokameradan taralgan yorug'likka o'xshaydi. Ular o'z-o'zidan paydo bo'layotgani yo'q. Eng qizig'i shundaki, oddiy bir bola ko'z o'ngida tarixiy nuqtai nazardan butun bir mamlakat transformatsiyasi ro'y bermoqda. Odamlarda xarid qilish, jamg'armani qaysi valyutada yig'ish, qaysi hududda va qanday uyda yashash, xullas nima yaxshi bo'lsa ularni tanlash huquqi paydo bo'ldi. Qolaversa, turli manbalardan axborot olish, jamoatchilik fikrini shakllantirishda ishtirok etish, yangi ishni boshlash uchun o'nlab ruxsatnoma va litsenziyalar olishga vaqtni behuda sarf etmaslik imkoniyati mavjud. Ixtiyorimizdagi keng turdagi ta'lim muassasalari, tibbiy klinikalar, bir-birimizga samimiy yordam berish, olimlar, adiblar, san'at sohasi vakillari, o'qituvchilar, shifokorlarga bo'lgan e'tibor, jonlangan kinoindustriya, dolzarb mavzulardagi film va ko'rsatuvlar, maqola va o'chiriklar, energetika, yo'lsozlik, shaharsozlik, qo'yinki qishloq joylarda chiroqning o'chmasdan yonib turishi ham bugungi kunning manzaralari. Qishloq xo'jaligidagi eng zamonaviy texnologiyalar, minglab yangi va o'ziga xos korxonalarning paydo bo'lishi, innovatsiyaning hayotimizga chuqurroq kirib borayotgani, soliq hisobotini onlayn rejimda yuborish, bog'cha mudiri bilan yaqindan tanish bo'lish emas, aksincha portal orqali bolani maktabgacha ta'lim tashkilotlariga joylash, bularning hammasi hozirgi hayot haqiqatlari. Odamlarning ko'z o'ngida ro'y berayotgan bunday o'zgarishlarni yangi va zamonaviy O'zbekiston hayotida hali uzoq davom ettirish mumkin. Ammo oldinda qilinadigan ishlar ko'p. Ulardan eng murakkablaridan biri bu sizu biz 2020 yilda duch kelgan muammoni sabot bilan, bardosh bilan yengib o'tish. Undan so'ng ko'zimizda hayotga bo'lgan yorqin nur bilan o'z yo'limizda davom etish. Hamjihatlik, shukronalik va har narsadan hikmat axtarish bizni ana shu maqsad va manzillar sari yeltadi. Shunday emasmi, zamondoshim?